Avstraliya, Angliya va Amerika o'tirsida qurilgan shartnoma Xitoy bilan bo'lgan munosabatni buzib tashladi. Avstraliya davlat mudofaa ministri Dotton ochiq-oshkora ogohlantirib, Xitoy bilan urush qilish mumkinchiligini yo'q chiqarg'ili bo'lmaydiganligini, buning Xitoylar uchun masala ekanligini aytdi. Dotton yana Xitoy bilan urushning mumkinligini va davlatining tayyorlik qilishi kerakligini ta'kidladi. Xitoy Tashqi ishlar ministri Wang Yi Tojikistonning poytaxti Dushanbeda Eron Tashqi ishlar ministri Husayn Amir Abdullahyan bilan ko'rishdi. Ikki taraflik uchrashishda Wang Yi mundaq dedi: Xitoy Eron bilan hamkorlashib, ikki taraflik hamkorlik planini yo'lga qo'yib, bir balvoq bir yo'lni o'rtaq qurishda hamkorlikni ilgari surishni xohlaydi. Wang Yi Xitoyning Wuhan virusiga qarshi turishda Eronga davomli yordam qiladiganligini va Eronning Shanghai hamkorlik tashkilotining to'liq a'zosiga aylanishini qo'llaydiganligini va ularning Afg'onistonga bo'lgan o'rtaq xizmatini davomlashtiradiganligini ta'kidladi. Dünya Uyghur Qurultayıning raisi Dolqin Aysa Apandi Turkiyaga kelib, Anqaradagi Ibn Sina doktorxonasida bo'lnasida yotgan Dünya Uyghur Qurultayıning sobiq raisi Erkin Alptekinni yo'qladi. Anqara aerodromiga qo'ngan Dolqin Aysa Apandining pasport kontrolligida davlatga kirishiga ruxsat qilinmagan. Davlatga kirish cheklamasi bekor qilingan bo'lsa-mu, bexatarlik qismlari Dolqin Aysa Apandining bu davlatga kirishiga yo'l qo'ymadi. Dolqin Aysa Apandi o'zining Turkiyaga kirishining cheklanganligi to'g'risida bayonot e'lon qilib mundaq dedi: "Men Turkiya doiralariga shuni aytmoqchiki, men azaldan Turkiyaning ommaviy tartibini buzadigan holat va harakatda bo'lib boqmadim" dedi. Tayvan davlat mudofaa ministrligi kurashchi aeroplan qatorliq Xitoy havo armiyasiga tava 10 aeroplanning havo chegarasiga kirganligini va boshqarilgan bombadan mudofaalash sistemasining qo'zg'atilganligini e'lon qildi. Amerikaning dangliq mablag' solg'uvchisi Mark Mobius mundaq dedi: "Yangidan gullangan bozor ko'rsatkichining 30% Xitoy. Hozir pul Xitoydan boshqa hamma joyda yiqiyotidi. Shunlashqa biz kelgusida Turkiya, Hindiston va taraqqiy qilayotgan boshqa davlatlarga pul eqishini ko'ramiz." Notre Dame cho'ng cherkovdagi o't ofatiga 2 yil bo'ldi. Cho'ng cherkovda ilib berilgan xizmatlar natijasida binolarga bexatar muhit hozirlangan. Fransiya prezidenti Emmanuel Macron 2024-yili Parij Olimpik tanharkat musobaqasini o'tkazadigan vaqtda cho'ng cherkovni ziyoratchilarga etishni maqsad qiladi. Asiga keltirish xizmatining bosqichi uchun 165 million yevro xamjot ajratildi. Qozog'istonning bosh konsulxonasi Istanbuldagi pul qo'yish va tamg'a besish bosh mahkamasida yig'inga chaqirib, Qozog'iston mustaqilligining 30 yilligini xotirlash tangisini tunishtirdi.